alhamdulillah va va aaraulh ajmain hozirgi paytda hammani xonadonida ko'pchilik xalqimizning mo'min musulmonlarning xonadonida zarar beruvchi hasharotlar demak bor shahar joylarida ko'pchilikning uyida suvaraklar tarakanlar bor qishloq joylarida zararkunanda pashshalarning soni yoki boshqa zararkunanda hasharotlar yumalab yuruvchi demak yerda sudralib yuruvchi hasharotlar soni juda ham ko'p turi ko'p demak bu borada ham shariatimizni ko'rsatmasi bor imom abu hanifa rahmatulloh alayhning mazhablarida <laughs> mutlaq holatda hasharotlarni insonlarga zarar qilishlik ehtimoli bor hasharotlarning hammasini o'ldirishlikka ruxsat berilgan ya'ni ularni yo'q qilishga insonlarni uni zararidan himoya qilishga demak hanafiylarda ruxsat berilgan molikiy mansabda ham xuddi shu ammo ularda biroz shartlar asosida zarar bersagina keyin o'ldirishga nima qilishgan ammo hanafiylarda zarar berishlik ehtimoli bor barcha hasharotlarni demak o'ldirishga ruxsat bergan endi o'ldirishda hozirgi savolda berilganidek o'sha yopishqoq qog'ozni ustiga pashshalar o'tirishi bilan o'ldiriladimi yoki qanaqadir sepiladigan dorilar bilan o'ldiriladimi yoki boshqa boshqa e, bugungi kundagi himoya vositalari bilan ularni o'ldiradigan vositalar bilan ularni o'ldiradimi farq etmaydi himoya uchun o'ldirsa bo'ladi deyilgan ammo eng to'g'risi bu borada tavsiyaning bu boradagi eng yaxshi tavsiya shuki zarar qila boshlasa hasharotlarni yo'q qilishlikka shariatimiz ruxsat bergan buni ichida masalan yerdagi chumolidan tortib uchadigan ari pashsha kabi narsalargacha sudraluvchi narsalardan boshlab hammasigacha de demak demak ularni to'xtatishlikka ruxsat berilgan hattoki al al favasi deb ataladigan beshta hadisda kelgan beshta zarar kunanda ichida hasharoti ham bor hayvoni ham bor beshtasini haramda ham hilda ham ya'ni hajda yurganda ham hajdan tashqarida ham o'ldirishlikka ruxsat berilgan hayvonlar bor ularni ichida hasharot ham bor shuning uchun ulamolar demak hasharotni zarar kunandalik darajasiga yetganda o'ldirishlikka mutaloq ruxsat bergan bundan demak ko'ngil hijil bo'lmaslik kerak faqat bir narsa ko'ngil xushlik uchun odam bir rohatlanish uchun uni o'ldirishlikdan tiyilish kerak alloh taolo hammamizga o'zi tavfiq va hidoyat bersin